Assalomu alaykum, hurmatli gruppamiz podpischiklari. Mana Xudo xohlasa 3-obyektimiz ham bitdi. Bu gibki komment mahsuloti. G'ish suvida qo'yib chiqildi, qirqib. 3-obyektimiz ham bitdi. Mana bu yog'i to'q qilindi. Dekorativni qilib, bu yog'i oshxonaga bu narsani gibki kommentda bemalol yuvilsa bo'ladi. Hozirgi oxirgi jarayon qolgan, ustini laklanadi, bo'ldi. Shu bilan tayyor holatga keladi. Hozir lakdan oldingi holati.